Короче, bolalar, короче, bolalar, hammaga assalomu alaykum. Короче, bolalar, bitta o'zimni Javohir degan botimni yutdim. Endi uni karla bratishga video davomida endi ko'raverasizlar, kim yutdi, kim yutqizganini ko'raverasizlar. Bratishga o'zimni shogirdim karla o'zimga. Так что endi video davomida ko'rasizlar. Botlarimizga har doimgiday narsa olib kelib, narsa olib kelib yeb olinglar narsa. Olib kelib Odlarsizga shirinlar pirinlar ko'rib choy olib kelib ko'ringlar bolalar. Короче, так что videoga o'tdik bolalar, давай. Har doimgidek videomizga like, подписка bosishni unutmanglar. Давай, 5 ga 1 qilaman o'zim. Shogirdchamni, shogirdimda. Давай bolalar, так что. Давай bolalar, так что. Bolalar mana. Ko'ringlar. Mana o'zim shogirdcham, bratishka. Jonim 3 martami, 2 martami нулевой payti o'zim olib ketganman buni. Ko'ringlar bola, так что o'zim shogirdcham qaranglar-da. Qilgan qiliqchasini. Qaranglar. Necha bo'pti? 2 minut bo'pti darrov bilan. Qaranglar, ukajonimni. Atlichka qilgan o'zicha. Bratishka. Просто. Endi bolalar, endi bot bo'lgandan keyin botda Rumpida olib ketganman. Keyin o'zi ko'chada o'tirganda kutib o'ynaman dalboyev degan. Jonim o'sha payt нулевой. 52. Qaranglar, atishga qilganman hali ham. O'sha payt ham jonim to'lish ostida bo'lgan. Jonim 14 dona aptechka qilganimdan keyin kutib o'ynagandan keyin yana o'ldim. Nimaga? Просто. O'zimni ukajonimda, bratishka yana keldi ham o'zi uchun gamdonda. Блядь, o'ynash bilmaydi, nogironcha. Ey karla. O'zi oldimda aytdi, yomon so'kib tasha. Keyin yana nima desin, o'ynayotgan payt kutib o'ynama, dalboyev kutib o'ynama deydi. Deagle olib ketgan bo'ldimi? Omma bo'lmadim Deagle olib ketgani. Так что video davomini ko'ringlar. Har kuni shunaqa video chiqishi uchun like bosishni unutmanglar. Kech chiqarayotganim uchun uzr bolalar. Halam bo'lmasa o'lib ketardim, halam 5 ga 1 qilganman-da ukajon. Haliyam ana kutib kutib o'ynayotgan payti dravashda yaxshi o'ynaydi-da. Dravashda cho'q $100 dravashda yaxshi o'ynaydi. Kutib o'ynayotgan paytim dravashda ana qilman. Nima deysizmi? Qochimman. Dravashda o'ldirib yaxshi o'ynaydi yumpi bilan. Karillaydi, uka, karillaydi. Qaranglar, hozir 3-1 da mana yutadi, mayli, mayli 5 ga 1 просто bratishka-da. Qarab turinglar, ana ko'rib qo'ygan Asiljon. Qozog'istonlikda. Uronni qaranglar, mendan kamligini botda. Oh. Yomon edi, shu payt kutib olib o'ynama degan. Просто shunday kelayotgan payt. Cho'q deydi. Просто buni kimdirlar ko'rsa, agar Durjamdagi bolalar o'zbekda bir qaranglar shu payti. Нахуй kelar ochilib o'ynab. Travashdaman yana. Нафиг, просто блядь. Mana bolalar. Hozir videoni qo'yaman. Bolalar WhatsApp yana bolalar так что ko'rdinglar oxirigacha. Kim yutdi, kim yutqizganini kanalimizga like, подписка bosishni unutmanglar. Так что men yutdim. Like, подписка bosishni unutmanglar. Har shu salomat bo'linglar.